Hammaga assalomu alaykum bolalar. Sizlar bilan men Mashhurbek bolalar. Xo'p, sizlar bilan bugun men bitta cho'tki uyda obzor qilib chiqamiz. Xo'p, bolalar. Mana o'sha uyda kreativda, lekin da kreativ qurganman. Xo'p, bolalar, qarab qo'yinglar. Bu xohlasanglar bu yoqdan chiqasizlar, xohlasanglar bu yoqdan kirasizlar. Shunaqa. Keyin bolalar, keyin buni ikkinchi qavati ham bor. Ikkinchi qavatiga endi yo'l quraman. Qurmoqchi bo'lib turdim. Ну, uyda olish fikr kelib qoldi. Bugunchalik ko'p video bo'lmaydi, chunki videolarim ko'pchilik yoqmayotgan bo'lishi mumkin, yoqayotgan bo'lishi ham mumkin. Bilmadim, to'g'risi bilmadim. Sekin qo'yib turib 1 2 3. Xo'p, mayli, mayli, mayli bolalar. Xo'p, sizlar men buni qurgunimcha like bosib, buni bosib tursanglar bolalar cho'tki bo'ladi. Chunki ko'pchilik odam videomni ko'rib like bosib obuna bo'lmasdan ko'rishyapti. O'shaning uchun men sizlardan nima so'rab qolaman? Faqat like, podpiska so'rab qolaman. Bolalar, shunday bitta podpiska bosadigan joy turadi. Ana shu yerga bitta bosasizlar, qo'ng'iroqchani ham bosib qo'yinglar, xohlasanglar. Xo'p, hozir biz zina qurishimiz kerak. Tezroq bolalar, zina qurish kerak. Teng bo'lib qolibdi. Ну, давай. Опа. Опа. Всё. Опа. Опа, teparoqqa chiqib, опа, опа. Qalay chiqyapti bola zinalarim? Ну, hozircha yaxshi. Piramidaga o'xshab qolibdi hozircha. Mana shu yerdan qurib ketaveramizmi? Kina bola. Bola nima keldi? Boray. Taksidan kelyapti bola. Taksiga o'tiring, sizni zo'r joyga borib qo'yamiz. U bu. Nima gap o'zinglarda bolalar? Tinchlikmi bo'lyaptimi?